Assalomu alaykum akalar, jig'ishlar. Mana akalar, bizni Qorasuv rayonidagi 100 ming so'mlik pechkamiz bitti. 1 minut. Qimmat deyishdan oldin biz oldin ming berib zapravkaga mashinalarni qachon qo'yib bo'lar ekan bu ming so'mni bezini kutib turardik. Hozir ming so'mni berib, kolonkaga shunday qaraganimizcha tugab o'chib qolyapti. Qimmat deydiganlarga 100 ming so'mlik pechkamiz, usta qism, materiallar hamma yo'g'i ichida. Abli sovushli g'ish, ko'rpuslama, termostoyka kraskalar, eshiklar aynali bo'lgan. Arichli duxovkalar, yo'li suv isitadi, orqasida filagasi ham bor. Tozalanadigan xodlari bor. Ishlarni sho'rini qo'l bilan yuvib, termostoykada kraskalar o'tga chidamli 1000 gradusgacha chidaydigan kraskalar ishlarini lahlab qo'ydik. Kimga stiklani eshik, aynali eshik, magnitofon, duxovka kerak bo'lsa, aloqaga chiqib 0755 39 14 00 nomeriga aloqaga chiqishlar mumkin. Bir qator ko'rsatamiz. Mana pechkamiz ligirovka bo'ladigan joyi, mana o'tni yaxshilab o't yonib ligirovka bo'lgandan keyin ochib, endi vitishkalari ham bor. Ovqat qilsa hidini olib ketadi, qarini. Mana bunisi mana kichkina duxovkasi, yonboshda katta duxovkasi, ichida non, somsa pishirsa bo'laveradi. Mana shoflari oq shofda bo'lgan. Tepada ikkita kichkina g'arishli duxovka, bitta katta g'arishli duxovka. Abli sovushli g'ish oq shofda bo'lgan. O'sh oblast Qorasuv rayoni Qayrag'och aylida. Mana kishilarning pechkasi. Shakir aka bilaman. Klass. Bu itishkasi bor. Mana joyda o'tin qo'yib turgan jillari, o'tin qo'ysa bo'lib ishlatsa bo'laradi. Hozir uni mazd boramiz. O'tinni solasizlar, eshikni yopasizlar. Pastki eshikni bitta ochsanglar uni. Tezlashadi. Tezlashadi, sekinlashadi.